Endi esa navbat xorij xabarlariga. Angliyaning Bristol shahrida Yevropadagi eng katta xalqaro havo sharlari festivali start oldi. Unda ishtirok etish uchun dunyoning turli burchaklaridan jamoalar tashrif buyurishmoqda. Bu yilgi festivalda tomoshabinlar Bristol osmonida ajoyib tarzda bezalgan 130 ta rang-barang havo sharlariga guvoh bo'lishlari mumkin. Asosiysi ob-havo yaxshi bo'lsa bas. Aytish joizki, 10 minglab sayyohlarni o'ziga jalb qilib kelayotgan mazkur festival 1979-yildan buyon an'anaviy tarzda o'tkazib kelinadi. Kamerundagi Duala xalqaro aeroportida qiymati 2.8 million bo'lgan 60 kilogrammlik oltin musodara qilindi. Ma'lumotlarga qaraganda, bojxona xodimlari oltinni yo'lovchilar uchun mo'ljallangan choyshablar orasidan topgan. Kamerun huquq-tartibot xodimlari xabariga qaraganda, oltin Xitoy yoki Dubayga jo'natish uchun tayyorlangan. AQSh geologiya xizmati Gavayidagi Kilauea vulqonining otilishi fojiali bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Unda aytilishicha, kraterning pastki qismida qoyalar yoriqlaridan oqib o'tuvchi ko'p miqdorda suv to'planmoqda. Ayni paytda kraterda 3 ta ko'lmak paydo bo'lgan bo'lib, ma'lum vaqtda ular bir ko'lga birlashadi. Vulqon otilishi boshlansa, qizigan magma suv ko'lini bug'ga aylantiradi. Bu esa portlashga olib kelishi mumkin.